Shu ham Ferromi deymanda. Jiyanim yo'qmi? Hay, tog'a. Tog'a demay kallang. Tog'a. Izquvarga o'xshab kimga qarayapsiz? Ana bizada ishlayku Svetami? Shu ham Ferromi deymanda. Nima deyapsiz, tog'a? U aqlli qiz, unday demang. Uni sha'niga til tekkizmang. Sen biron marta man biron narsaga til tekkizganimni ko'ruvdingmi? Arro. Sen qayerdan bilasan uni aqlliligini? Kecha uyga cho'qirdi. Nima? Kecha uyga cho'qirdi. Obdon gaplashdik. Xo'sh, xo'sh. Ikki marta yerga tegib ajrashgan ekanda. Keyinchi Keyin u yoqdan bu yoqdan surishtirsam juda qiynalgan ekanda. Savobini oldingmi? Ha, savobini oldim. Nima qilding? Ha, shu ovqatlarni yig'ishtirdik, ovqat taqib yordam berdim. Keyinchi Keyin qorong'i tushdi, uxlagim kelib uyga bordim. Qolmadingmi? Qoling, qoling deyaverdi, qolmadim. O'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi u. Ertaga uylansang ham xotining keling desa o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi deb yuraver. Hey, yerda jiyan bo'ldi. Jiyanim yo'qmi? Hay, tog'a. Tog'a demay kallang.